Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Mirza G'olib mahallasi yarashtiruv komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Psixolog Kimyo Abdullayeva. Tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Lola Abduqodirova. Huquqshunos Sohiba Bo'ronova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, mavzu muhokamasiga o'tishdan oldin telefon raqamlarimizni eslatib o'taman. Agarda siz ham ko'rsatuvimizda ishtirok etishni, o'zingizni oilaviy masalangizni malakali mutaxassislarimizning taklif va tavsiyalari yordamida muhokama qilishni xohlasangiz, bizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Telefon raqamimiz 99 kodi bilan 118-18-85. Bundan tashqari Telegram manzilimiz ham bor. Murojaat qiling va telefon raqamingizni qoldirishni unutmang. Sababi biz siz bilan albatta bog'lanamiz. Agarda imkoni bo'lsa, o'zingiz haqingizda, oilaviy masalangiz haqida qisqacha ma'lumotni ham qoldiring. Muhtaram mutaxassislarimiz, bugungi parda orti mehmonimizni deyarli barchangiz doimiy mutaxassislarimiz yaxshi taniysizlar, bilasizlar. Bugungi parda orti mehmonimiz Abdusattor aka, ya'ni bundan bir yil oldin ham ko'rsatuvimiz nomiga murojaat qilganlar va studiyamizga kelganlar. Agar yodingizga tushgan bo'lsa, qizchalari bilan kelgan edilar va o'zlarini oilaviy masalalarni imkon qadar muhokama qilib, o'zingizni taklif va tavsiyalaringizni bergan edingiz. Chindan ham muhtaram teletomoshabinlar, mutaxassislarga ta'kidlaganimdek, bugungi parda orti mehmonimiz bizni ko'rsatuvimizda bundan bir yil oldin ham ishtirok etganlar. O'zlarini masalalarini muhokama qilish uchun kelganlar, ancha yo'l bosib, uzoqroq viloyatdan va oradan bir yil o'tgandan so'ng bizga yana murojaat qildilar va yana qayta bu ko'rsatuvda ishtirok etish xohishi borligini aytdilar. Sababini so'raganimizda ma'lum bir holatlarda izohlab ham berdilar. Hozir yaxshisi ulardan sababini yana bir bor so'raymiz va suhbatimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, yana bir bor xush kelibsiz Abdusattor aka. Va muhtaram teletomoshabinlar, ularni oldilarida yana bir hamshaharlar kelganlar. Erkin aka ham tashrif buyurganlar. Sababi ular Abdusattor akani oilalarda bo'layotgan masala bilan imkon qadar tanishlar va bizga qaysidir ma'noda yordam berish uchun, masalaga yana ham oydinlik kiritish uchun ularni ham suhbatga chorlaymiz. Assalomu alaykum Erkin aka, siz ham xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Abdusattor aka, nomingizni demak bugun ham o'zgartirmaymiz. O'zgartirmaymiz. Ismingizni ham o'zgartirmaymiz. Shu sababdan Abdusattor aka deb murojaat qilishni boshladim suhbat avvalidan. Pardani orqasida emas, pardani oldiga chiqib turib gaplashishiga nima ruxsat so'rayman. Nimagaki burunga ham shunaqa iltimosnoma qilib, pardani oldiga chiqishni so'rayman. Nimaga desangiz, meni yuzim yorug, doim menga nisbatan tuhmat qilgan uchun pardani orqasida emas, oldida gaplashsak bo'ladimi degan fikrni bildirmoqchiman. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yili ham ko'rsatuvni so'ngida, deyarli ko'rsatuv yakunida Abdusattor akani o'zlarini iltimoslariga binoan pardani oldiga taklif qilganmiz. To'g'ri, bizni ko'rsatuvimiz asosan parda orqasida suhbatlashishga mo'ljallangan ko'rsatuv, Muhammadxon aka, Lola opa, lekin o'zlari ruxsat so'rayaptilar. Sohiba opa, Kimyo opa, mana siz psixologsiz. O'zlari ruxsat so'rayaptilar parda oldida suhbatni davom ettirishni. Ya'ni bugungi suhbatni parda oldida boshlashni. Sizlar qanday fikrdasizlar? Sizlarning munosabatingiz ayni bularni? Yo'q, o'zlari xohlasalar chiqib o'tirishlari. Endi bir tomoni bor-da, diniy nuqtai nazardan biz bu tomonini ham albatta hisobga olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda astagfirullah, valaqod karromna bani adama. Sadaqallohul azim. Biz inson farzandini aziz va mukarram qilib yaratganmiz. Demak, uni izzati, mukarramligi, uni shaxsini himoya qilinishligida ham kuzatilishligi kerak bo'ladi va aynan shuning uchun mana shu mentalitetimizga xos bo'lgan bir ko'rinish o'zi aslida
istisno sifatida belki bugün qanaqangidir bir holatlar ehtimol bo'lishi mumkindir, lekin qolgan holatlarda mana shu ko'rinish menimcha bizim mentalitetimizga ham mos va o'sha muqaddas dinimiz tushunchalariga ham, chunki har bir inson o'zini oqlash mobaynida kimnidir ayblarini masalan o'sha gapirishligiga to'g'ri keladi va bu o'sha islom dinidagi tushunchalarimizga zid bo'lib qoladi. Balki ehtimol mana shu gapirilayotgan holat 100% to'g'ri emasdir. Biz u narsani muhokama qilib yoki aniq tekshirib yoki hisobga olib gapirish imkoniyati bizda bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun mana shu ko'rsatuvimizda tanlangan uslub menimcha o'zi asli chiroyli uslub, lekin bugun qanaqangidir bir istisno sifatida balki o'zlarini bir tushuntirish holatlari borki, mana shu uslub tanlanyapti. Biz shu narsani aytishim mumkin bo'ladi. Muhammadxon aka, to'g'ri fikrlaringiz. Bizni ko'rsatuvimiz, yana takrorlayman, o'sha har tomonlama o'ylanib, har tomonlama bir kelishuv asosida parda orti tanlangan. Lekin agar yodingizda bo'lsa, o'tgan safargi ko'rsatuvda murojaat bilan chiqqanmiz ko'rsatuv so'ngida va yana bir marta o'sha murojaatni eslataman. Ko'rsatuv so'ngida Abdusattor akaning fikrlarini tinglab bo'lganimizdan keyin biz ikkinchi tomonga, ya'ni Abdusattor akaning ayollariga, ularni ayollarni otalariga, akalariga qarata murojaat qilgan edik yodingizda bo'lsa. Agar sizni bizni gap so'zlarimizga yoki Abdusattor akaning fikrlariga qarshilik tomoningiz bo'lsa, agarda bular sizga nohaq holatda gapirayotgan bo'lsalar, tuhmat qilayotgan bo'lsalar, bemalol bizga murojaat qiling. Lozim topsangiz keling studiyaga va siz ham o'zingizga bir xos holatda o'zingiz gapirmoqchi bo'lgan fikrlarni bemalol gapirishingiz mumkin degan fikrlarni ham aytganmiz va aynan mana shu murojaatdan keyin biz to'g'risi qani qo'ng'iroqmi, murojaatmi bo'larmikan degan holatda kuttik ham, lekin hech qanday murojaat bo'lgani yo'q. Demak, mana shu holatdan keyin ham bizni taxminimiz bu inson qaysidir bir ma'noda sabr kosasi to'lganki, yana qayta keldi degan fikrga ham keldik. Demak, Muhammadxon aka, ekspertlarimizning ruxsati bilan Abdusattor akani yana studiyaga chaqiramiz. Mana shu davrada bemalol suhbatni davom ettiramiz, lekin Erkin akani parda ortida qolishlarini so'raymiz. O'zlari ham shuni tarafdori bo'ldilar. Ular bilan parda ortida va ayni parda ortida bo'lishi kerak bo'lgan inson bilan studiyada bemalol suhbatni boshlaymiz. Maylimi? Marhamat Abdusattor aka. Rahmat. Kelishingiz mumkin. Rahmat sizlarga. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Keling. Abdusattor aka, xush kelibsiz yana bir bor studiyamizga. Avvalo ko'rsatuvimiz nomiga ekspertlarga ishonch bildirganingiz uchun rahmat. Bu tomondan xursandmiz. Lekin mana bir yildirki, demak, o'sha oilaviy masala hali iziga tushib ketgani yo'q. Bir yildirki, demak, sizdagi masala hali o'z yechimini topgani yo'q. Chuqurlasa chuqurlashyapti-ki, lekin nima bo'ladi? Yechimini topgani yo'q. Ana shu tomon bizni o'ylantiryapti. Undan oldin Sohiba opa, sizdan qonuniy tomonidan ham so'ramoqchi edim. Mana Abdusattor akani studiyaga chaqirdik. Ekspertlar bir ovozdan shu kelishuvga keldik. Siz bunga qanday qaraysiz? Aynan bular chiqqandan keyin men sizdan shuni izohini so'ramoqchi edim. Endi amaldagi qonunchilikka asosan shaxsning sha'ni, qadr-qimmati, obro'siga taalluqli ma'lumotlar oshkor etilishi mumkin emas. Faqat o'zining roziligi bilan oshkor etilishi mumkin. Demak, bu qarorga kelgan ekansizlar, demak, o'zlari rozi ekanlar. O'zlarini roziligi bilan, o'zlarini takliflari bilan sohibi. O'zlarini roziliklari, takliflari inobatga olingan holda oshkor etilishi mumkin. Demak, suhbatni boshlasak bo'ladi, davom ettirsak bo'ladi. Masalaga oydinlik kiritish uchun dastlabki savolim. Keldingiz, bir yil, roppa-rosa bir yil oldin keldingiz va yana bugun qaytib kelyapsiz. Buning sababi nimada? Siz o'tgan yili aynan ko'rsatuvga ishtirok etib ketganingizdan keyin hech qanday o'zgarish, hech qanday siljish, hech qanday bir oldinga yurish holatlari kuzatilmadimi? Kuzatildi-da, kuzatildi-da. Kuzatilgan mabaynida oila mundarajasiga chiqqanligim tufayli bolalarimga jichaligi e'tibor bo'lishni boshladi. Ularga nisbatan haligi oilani yarashtirishga harakat qilsa, otasi naborot teskarichasiga. Dini tomondan, boshqa tomondan harakat qilardi ajratishga. O'rtada pul bilan,
yer maşineler bop ketaverdi. Nimaga ki aşinasani 45 milyon berasan, hamma yoqni berasan, hamma qarzlaringni kechasan, endi qizim bilan yashaysan dedi. Aşindan keyingina masalan guvohlar bor. Bu narsaga guvohlar bor, chiqqan, ko'rsatilgan, nimalarga diskka olib berilgan. Aşi guvohlar aytibdi. Kim vinovat? Otasi vinovat, ukasi vinovat. Lekin shun nimani dokazat qilib qo'yganimizdan keyin ham sen hech narsani dokazat qila olmaysan. Hamma yo'q biz tomonda deb turish olyapti. Xo'p, yana ikkinchi savolim. Nima sababdan yana qayta murojaat qildingiz ko'rsatuvga? Qayta murojaat qilganim sizlarda masalan sizlarga chiqqanimdan keyin jichi oldiga yurib nima deydim? Nuroni jicha yordam qilishni boshladi. Xotin-qizlarni nimasi jicha yordam qilishni boshladi. Nimagaki xotinimi aybini topishdi. Nimagaki u doim muttahamlik qilgan holda xushimdan ketib oladi, aynidaqa qoladi. U ashyoviy dalil qilib men unga ko'rsatib qo'ydi. Ko'rsatib qo'yganimdan keyin shundan keyin ha haqiqatda xotining har doim muttahamlik qilar ekan. Shuni biz ko'rmagan ekanmiz degan fikrda boshladi-da, lekin bunday qaraganda boshqa organ tomonidan jichi zulm o'tkazib qo'ysa, ular orqaga chekinib olyapti. Advokatingizni olib keling deyapti. Advokatingizni olib keling deyapti. A bu yoq kasal bo'lib qoldi-yu. Biyoq bilan shug'ullanganimizda shu bo'yi ular mana shu advokatni bahona qilishib oldi. Endi Abdusattor aka, Toshkent bilan Andijonning o'rtasi yo'l yaqin emas. Imkon qadar masofadan yordam berganliklarini bilamiz. Lekin berganlik uchun. Bular masalan sizni ishingizda endi u tomonlarni uncha xabarim yo'q-ku, sohib opa, lekin ko'proq borilishi kerak. Ko'proq masala bitta suhbatda, ikkita suhbatda. Sohib opani plus tomoni qarang. Meni televizorda chiqqanimda qizim bilan birga bozorlikka chiqsak, otasi nok sotib o'tirgan ekan. U yonidagi ayol mahallasidan ekan. Uka ham ona qiziz bilan chiqudingiz, 45 million so'ragan qaynatingiz yashattirdimi dedi. Ana yoningizda o'tiribdi dedim, bunda ko'rsatganimda iyi, siz haligi muhabbatni kuyovmisiz? Bu kishi sizlarga tuhmat qilyapti-yu deb aytyapti desam. Abdusattor aka, hozir suhbat endi boshlandi. Hali bir yil oldingi voqeani kimdir eslaydi, kimdir eslamaydi. Shu uchun sal suhbatga oydinlik kiritishni boshlaylik. Bu olib kelgan ashyoviy dalillaringiz hammasini huquqshunosimiz yordamida biz izohini so'raymiz. İzohini so'raymiz. Lola opa, nimandir so'ramoqchimidingiz? Yo'q, men xuddi mana shu hozir aytayotganingizga yoritish kiritmoqchi edik. Birinchi kelganlarida menimcha farzandni olish, qizlarini kelajagi shu haqida bo'lgan edi suhbat. To'g'rimi? Birinchi suhbat. Birinchi imminni oilamizni barbod qilgan. O'sha oilangizni barbod qilganligi. Lekin mol-mulk to'g'risida gap bo'lmagan edi. Bo'lgan, bo'lgan. Tuhmat bo'lgan. Tuhmat menga nisbatan tuhmat bo'lgan. Haligi o'zim oldim deganda oilani barbod qilgan. Ashu ukasi Rossiyaga borib, bu joyda kechirasiz, xorijga borib, bu joyda mehnat qilib, uyga pul jo'natganligingiz. Va o'sha jo'natgan pulingizni turmush o'rtog'ingizni ukalarimi? Ha, u siz nomingizdan go'yoki yer sotib olganliklari. Va mana shu yerga siz u joydan turib uy joy farzandlaringiz uchun qurishingiz qurdirishga go'yoki bir ruxsat berganligingiz va sizning xayolingizda shu ish davom etyapti-yu, lekin siz u joydan musofirlikdan uyingizga kelgan paytingizda bu holatlar boshqacha bo'lib chiqqanligini ifodalagandingiz. Shunday shundaymi? Xuddi shunday. I keyinchalik ham shu ahvol bo'lib kelyapti. Mana oxir janjaldan to'yib yer egasi janjaldan to'ygandan keyin Siz ishlagan pul yuborib turib olgan o'g'lingiz bilan olgan yeringizni qaynana qaynatayiz tomonidan boshqa birovga sotib yuborilgan. Sotib yuborilmadi, o'zim oldim deb turib, o'ziga nima qilmoqchi? O'ziga o'zlashtirdi. O'zlashtiryapti. Buni ichida bolalarim aytyaptiki, o'zim. Ya'ni aytyapsiz-ku hozir. Hozirgina aytyapsiz. Uyni olgan odam jonidan to'yganidan. Ashyo, yo'q, keyinchalik mana men berdim deb mishmish tarqatyapti otasi bilan ukasi. Faktiski bermayapti-da, tuhmat tarqatyapti. Men kelganda yer kimning nomida? Hozir ashu yer egasi shunaqa tuhmat qilib o'rgandan keyin men borib menga pul bermadi, menga narsa bermadi degan uchun ashyoviy dalil berilgan. Hozir sinisiga как подарка qilib beribordi yer egasi. Lekin faktiski pulini ham olganimiz yo'q, kinsasini olganimiz yo'q. Sizga bitta savol. Keling, 1 2 3 qilib maqsadlaringizni sanab olaylik. Birinchi maqsad nima? Oilangizni tiklashmi? Birinchi maqsad men oilamni tiklash to'g'risida men ko'p o'yladim-da, ko'p o'ylab bolalarimga borib, mana shu bolalarni yetim qilmaylik deyapman-da. U yoqda
oilasi, bolalarim oilasi, ular oilani tikkalansa hamma yo'q o'tib ketishini bilgan fikrda tikkalashni xohlashmayapti. Siz erkak kishisiz, siz oila boshisiz. Nima uchun ayolingizni olib kelib olib, 5 ta bolangizni olib kelib olishga kuchingiz yetmayapti? 5 ta bola menda. Ha, ayolingiz qattilar. Ayolim u otasinikida. Nimaga desiz, ayolimi otasi, ukalari, sinilari agar ayolim meni uyimga kelsa, hamma yo'q qaytib ketishini bilmoqda. Ashu bilishganligi tufayli turmushni buzishdi bular. Oilani parokanda qilish bo'ldi. Otasi, ukalari. Nimagaki oila nima bo'lib ketsa, yarashib ketsa, men Rossiyaga olib chiqetmoqchi edim bularni. Aslida ham aytilgan edi bu narsa, dokument qilingan edi. Lekin ota-onasi aytganki, sen chiqib kelsang, bizni baqishda qiylanib olasan, xo'jayining bilib qoladi degan fikrda dokument, 3 millionga qilingan dokument qop ketilgan. Qop ketilganini men Rossiyadan kelganimdan keyin meni shefim bor-da, uy olib bergan, bolalarimni maktabga joylayman degan deputat odam yordam qilgan menga. U odam 1 yil kutdi meni. Bollarimi kelishini. A bollarim men kelganimdan keyin meni rozichiligim kelgan bu kerak bo'lgan xolos dokumentga. Men roziman chet elga olib chiqishga. Kelsam bollarim otkaz qilyapti. A kelgan ayolingiz bilan necha yil yashamadingiz? Hozirgi paytda 2014 yildan beri yashamadik. 2014 necha yoshlarda ularni tashlab ketdingiz? Oilangizni, umuman farzandlaringizni? Men tashlab ketdim. Rossiyaga 2005 yil tashlab ketganman. Nimagaki u tashlab ketib yashamadim. Kelib yurdim. Nimagaki ma'lum bir muddat o'sha yerda yashadingiz. 2014 yilgacha o'sha yerda yashadingiz. Kelib ketib yurib. Kelib ketib yurib. Baribir oila mustahkam da to'liq oila bo'lib shakllanmagandi. O'sha paytli o'sha yillar yo'qotilgandi sizlarda. O'zi umuman mana shu oxirgi paytlarda ko'p mana shu migrantlarimizni chiqib ketishi yaxshiligi olib kelmayapti. Necha yosh bo'lganlar so'rayaptilar Absattor aka. O'sha siz chiqib ketgan oilada uzilish bo'ladi-ku, er-xotin uziladi. Bular yaxshilikka olib kelmaydi-da baribirga. Hozir fuqarolik bo'yicha olib keldingizmi? Uy-joy nizosi bo'lsa yoki ano jinoyat bo'yicha 109 bo'yicha olib keldingizmi? Qaysi biri bo'yicha olib keldingiz? Hozir uy-joy birinchi o'chirdi mana uy-joy o'tib ketgani. Ashyoviy dalil do'sti disk jo'natganman bu yoqqa. Ashyoviy dalil mashinaga uyni berdim deyapti, berilmagan. Singlisiga o'tib ketgan narsani u menga nisbatan tuhmat qilyapti. Qayno kelsin bu to'polon. To'polon mashinasi berdim deyapti. Mana shu ashyoviy dalil. Shu uyni oldi sotish shartnomasi. Shartnomasi. Iltimos, shunda bu yoqqa. Nimagaki u uyni hech qachon bera olmaydi-da opasiga. Uji o'tib ketib bo'ldi. Ashu janjal tufayli yerdagasi senga ham yo'q, senga ham yo'q dedi, hech kimga yo'q qilib qo'ydi. Singlisiga podarka qildi. Bu qanaqa hujjat dedik? Oldi sotish shartnomasi, uyga oldi sotish. Ha, demak, muddat o'tib ketganligi uchun, shu muddat ichida kimnidir nomiga o'tkazilmaganligi uchun. Muddat emas. Ha. Otasini, zapslari bordi. Absattor aka, maqsadingiz nima o'zi asli? Aslida maqsadim mana shu narsalarni mana hech kimga yo'q bo'lib ketyapti-da. Hamma yo'qni qaytarsa, men aytayapman, ashunda ham aytganman sizlar. Demak, uy-joy, mashina, hamma narsani qaytarib olmoqchisiz o'zingiz. Men emas, men ashu narsani bolalarim uchun ishlaganman-da Rossiyada. Bolalarim uchun. Lekin bular aytayapti, Rossiyadan pul ishlamagansan, hinsa qilmagansan, men ukasidan so'rayapman-da, sen mol-mulkni qayerdan topding? Qadan topmaysan, senga ajratib bermayman. Demak, peshalaringiz bilan ishlab kelgan pulni hozir ular o'zlashtiryapti. Aynan mana shu narsaga izoh beraylik Muhammadxon aka. Hayotda haqiqatan ham shunday bo'ldi deylik. Agar yolg'on bo'lganda bu odam ikkinchi marta kelib yana shu gapni aytmasdi. Odamda ozgina vijdon bo'ladi-ku, qo'rqardi yoki qanaqadir bir vijdonni qiynalardi, lekin eslayapman Absattor aka gapirgani sayin o'tgan yilgi suhbatni eslayapman. Endi 1 yil orasida biz nechta oilani ko'rib chiqdik. Baribir hammasi ham 100% yodingizda qolmaydi-ku. Lekin hozir mana gapiryaptilar, eslayapman, sekin-sekin eslayapman. Bu odam ikkinchi marta yana kelib, o'sha mol-mulk bolalarimga qolsin, bu meni peshona terim, ular topmagan narsani o'zi o'zlashtiryapti, bolamga ham bermayapti degan narsasidan keyin sizga savol beryapman. O'zimga demayapti, bolalarga deyapti. Mana bu odam peshona terisi bilan topgan, kunni tunga ulab topgan pulini o'zlashtirish nima deb nomlanadi? Buni bir jazosimi, buni bir xulosasimi, buni bir holatimi bormi? Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarining bir hadis shariflarida al-malu silahul mu'min deganlar. Mol-u dunyo xuddiki mu'minni quroliga o'xshaydi, anjomiga o'xshaydi. Biz avvalgi ko'rsatuvlarda ham mana shu iborani ishlatishimizga to'g'ri kelgan. Ki masalan qurol yoki anjomsiz hayotda biror bir ish qila olmaysiz. Taom pishirishda ham o'ziga xos moslamalar yoki bo'lmasam hayotda nimaki ish qilsangiz, tomorqada biror bir narsa chopasizmi, biror narsa ekasizmi, sizga albatta qurol kerak. Payg'ambar alayhisalotu vasallam mo'min kishining molini qurolga o'xshatyaptilar.
iş quroliga. Demak shu ma'noda bir insonni iş qurolidan mahrum qilib, uni o'ta bir nochor holatga solib qo'yishlik qanaqa iş ekanligini biz albatta yaxshi tushunishimiz kerak. Hattoki biz bilamiz dinimizda qiyin bir sharoitlarda vafot etgan insonlarni shahidlik maqomiga olib chiqiladi. Masalan, hozir kecha kunduzda mana shunaqangi bemorlikdan vafot etgan insonlar shu holatga tenglashtirildi, biz bilamiz. Hatto shunaqa insonlar ham bo'ynida qarzi bo'lmasa, saodatli insonlarda payg'ambar alayhisolatu vasallam qo'ygan shartlari bor. Demak, hattoki shahidlik maqomiga yetgan inson Alloh taoloni abadiy roziligini topishligi uchun bitta shart talab qilinar ekan, boshqa bir o'zi kabi insondan qarzdor bo'lmasligi. Qarang, qarz qanchalik darajada bir og'ir narsa. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hattoki qarzdor qabrida ham kishanlangan holatda yotadi deganlar. Demak, tasavvur qiling, inson qabrida mana shu Alloh taoloni qiyomatini kutib, savol-javob holatida yotibdi va u kishanlangan oyoqlari, qo'llari. Mana shu narsani inson ko'zini oldiga keltirishligi kerak. Yoki u tiriklik paytida, imkoniyati bor paytida harakat qilib, deylik masalan, qarzni hammasini bir varakayiga qaytarish imkoni bo'lmasligi mumkin. Masalan, u pul ishlatib qo'yilgan o'sha davrda. Absotlarga deylik masalan, tasavvuranda endi shunday ish bo'lish kerak ediki, masalan, ozginadan bo'lsa ham imkoniyat darajasida shu pul qaytarilishga harakat qilinish kerak. Egasiga shu narsa to'liq toki yetib borgunicha u inson shu o'zini sayi harakatda to'xtamasligi kerakki, mana shu narsalarni, vaidlarni esiga keltirsin. Ya'ni bu qabrida ham kishanlangan holatda qiyomatgacha azoblanib yotishligini haqiqatan o'zi o'ylab ko'rgan odam bir insondan qarz bo'lish xohlamaydi. Va albatta mana shu qarzni iloji boricha tezroq uzishligini payg'ambar alayhisolatu vasallam qarzdorlikdan najot so'ra duo qilganlar. Vaholanki Rasululloh hech kimdan qarz bo'lmaganlar. Ey Allohning rasuli, nimaga siz hech kimdan qarz bo'lmasangiz ham qarzdorlikdan najot so'rab Allohdan so'raysiz deganda payg'ambar alayhisolatu vasallam qarzdor odam o'rni kelsa yolg'on gapirishlik ham to'g'ri kelib qoladi. Yolg'on gapirishlik bu musulmonchilikka xos bo'lmagan bir illat deb shunday bir javob bergan, haqiqatan shunaqa. Masalan, qarzdor bo'lib qolgan odam birdaniga talab kelib qolindi. U puli yo'q, imkoniyati yo'q. Nimadir yolg'on to'qishga majbur bo'lib qolasiz-da. Bir marotaba yolg'on gapirasiz, ikki marotaba yolg'on gapirasiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam kishi davomiy yolg'on gapirishligi oqibatida kazzaban, ya'ni yolg'onchi degan bir illatga sazovor bo'lib qoladi deganlar. Dinimizda esa mo'min kishiga xos bo'lmagan bu holat. Shuning uchun mana siz hozir gapirayotgan gaplaringiz juda ham to'g'ri, o'rinli. Bu qarzdor sifatida ketilyapti. Lekin xudo o'ylab qarasak, bu inson 2005-yilda Rossiyaga chiqib ketgan ekanlar. 2005-yildan 2014-yilgacha o'sha joyda ishlaganlar, faoliyat ko'rsatganlar va ma'lum bir miqdorda pul jo'natganlar. Shunaqami? Pul jo'natganlar. Endi qarang, masalan, ikkinchi tarafi. Bular u pulni qarz deb yubormaganlar. Bu birinchidan. Ikkinchidan, nechta farzandingiz qolganida ayolingiz bilan billa? 5 Beshta farzand. Lekin 5 endi hozir men o'zimni fikrimni aytayman. 5 farzandda og'zi bor, 5 farzandda kiyinishi bor, 5 farzandda yeb ichishi, yashashi bor. Aytaylik, ana o'sha joyda siz ma'lum bir miqdorda ishlagan bo'lsangiz, o'sha ma'lum bir miqdor o'sha joyda o'zingizni yashashingiz uchun ham olib qolgansiz keragini. Endi qandoy yeb ichishingiz bo'lgandir, kvartirada turgandirsiz. Deputatim hamma yo'qda menga tekin beradi. Bo'lmasam 100% bu yoqqa yuborgansiz. Ma'lum bir summada. Endi aytaylik, mana shu yuborilgan pul bolalaringizni yeb ichishi, yashashi uchun ma'lum bir miqdori ketdi. Ma'lum bir miqdori haligi siz aytgan mulklar uchun to'plandi. Yer uchun, mashina uchun, faqat u sizning nomingizga emas, ayolingizning nomiga. Shunaqa bo'lyapti, men to'g'ri tushunyapmanmi? Men ishlab kelganimda. To'xta, hozir mana mashinadagacha men to'g'ri gapirdimmi? Siz yuborgan pul, yuborilgan puldan yer olishgan, mashina olishgan. Yerni nima deb olishgan, qarang. Yerdi. Mayli, nima deb olgan bo'lsa ham. O'sha siz yuborilgan pullardan. Meni pullarimdan olingan. Lekin olinganda, mahallamizga sotar ekan, ukam borib oladida, o'limga deb aytgan. A faktiki janjal boshlanishi mana tilxati turibdi. Yo, kimga, qayerda, nimagaligiga ahamiyatga olingan. O'limga olaman deb turib. O'zingiz radnoy o'g'lingizga? Ha, o'limga deb turib, ukasiga olgan ekan. U yoshi necha yoshda bo'lgan o'g'lingiz?
18'lerde bu gelir. 18'de, 18 yaşta bulsa hiç buluşu mümkün olmaz. Oluşu mümkün. Mülk egesi buluşu mümkün. Ataylap olmagan. Ataylap olmagan. Ataylap olmagan. Ötkizmagan. Özünün nomi ötkizgan. Ama endi. 1000 minni ukasiga maşina qilib berish. Demek bu qarz hisoblanadi Muhammadxon aka to'g'rimi? Demek bularni qayn ukalari. Demek mana shu qarz hisoblanadi. Mana Lola. Bolasini nomiga olmadi lekin. Lola opa mana mashinasini o'qing. Yo'q, ma'lum, men sizga ishonaman hamma gapingizga. Men aytmoqchi bo'lganim, hali siz aytayotgan narsa bu yerda ota, aka, xullas kelam ayolingizni oilasi mana shu mulklarni o'zlashtirgan. Nomingizga ham farzandlaringizga ham berishni xohlashmayapti. Shunaqami? Endi yana bitta narsa deb, har bir inson uchun, masalan, shu insonga ham mani fikrimcha-da endi bir-birdan nonga bir kosa ovqatga qorni to'yadi. Xuddi shunday. Endi bu inson o'sha 5 ta farzandining kelajagini o'ylayapti. To'g'ri. Mana shu kelajakni o'ylab sarson sargardon bo'lib yuribdi. Xuddi shunday. Mashuncha qog'oz. Bu qog'ozlarning orqasida qancha-qancha asab buzarliklar shaxloqi. To'g'ri. Qancha-qancha eshiklarni taqillatish. 1 yil bo'ldi kelib ketganlarga, lekin hech bo'lmaganda oyida bir marta qo'ng'iroqlashardik, oyida bir marta telefonlashardik. Men hayron qolaman-da Muhammadxon aka, kimyo opa. Hayron qolaman. 1 yildirki bundan oldingi yillarni aytmayapman, bilmagan yillarimni. 1 yildirki bu odam bilan bog'lanmagan oyimiz yo'q. Har oy telefon qiladi asar. Xuddi shunday. Har oy telefon qiladi asar. Esingizda bo'lsa Shahloxon, esingizda bormi kichkina farzandim gaplashgani? Marhamat. Mana qog'ozlar endi gapiryapti. Endi Absattar aka sizga savollar bor, bir nechta hujjatlar bo'yicha ishlasuv. Bu shartnoma hadya shartnomasi, uy joyi, uy egasi shartnomada ko'rsatilishicha o'zlarining sinilariga 3dan 1 qismini sotib olgan. 5 sotu 3dan 1 qismini hadya qilib oldingi egasi berib yuboribdi ashini. De? O'sha 5 sotu yerni yana qaytarib, pulini qaytarib beryordi degan ariza turibdi mana. Turibdi. Hech kim olmagan. Video tasviri ham bor unga. Hujjat bo'yicha. Monoona asada ham hozir yana bitta tasvirimiz bor eng oxirgida. Opamga deyapti, men pulni ber bo'ldim deyapti. Qandek ber bo'ladi? Qaysi opaga? Kim u opa? Meni turmush o'rtog'imga, qayin ukam aytayaptiki, men opamga pulni ber bo'ldim deyapti. Yerni egasi o'zi singlisiga o'tkazib bo'lgan. Hech qachon u narsani o'tkazolmaydi. Yer qayin ukangizning nomidami? Yo'q, o'zi o'tib ketdi. Ayolingizning nomiga o'tib ketdi. Yo'q. Yerni egasining singlisiga o'tib ketdi. Sadbarxon sinisigami? Ha, u sinisiga o'tkazib yubordi. Nimagaki janjal bo'lavorganiga senga ham yo'q, senga ham. Nimagaki otasi borib aytayaptiki otasiga. Bu ishni kim qilgan? Qaynukangiz, ayolingiz? Qaynukam bilan qaynatam qilyapti. Turmush o'rtog'im qilyapti. U menga ham menga. Yoki sizni ularni yana qayta ularga murojaat qilmasligingiz uchun, yerga da'vogarlik qilmasligingiz uchun-da. Xuddi shunday qilib turib, sizning pulingizga sotib olingan yerni ular avval o'zlariga o'zlashtirdi va hozir uy yerni sotib olgan odamni singlisiga o'tkazishdi. Shunaqami? Shunday, yerda egasining singlisi mana bu odam yurist-da. Yurist odam otasiga kelyapti-da, o'tkazib ol. Kiyoyini puliga kelgan. Kiyoyinga ber yo, qizinga bergin desa otasi hiç narsani xohlamayapti. Daha biz fakt kıldık otasını mayliste. 17 ta adam bilan fakt keltirdik. Mana aşı ötmasdan turib mana shunaqa narsa qildik da bunga mana endi to'xtab turing Absattar aka. Yana savollar. Savollar de, u hech bir javob ola olmayapman. Yo'q, ashinga 17 ta odamni bir teng qildi otasi. Siz hujjatlar bo'yicha uy bo'yicha hech kim emassiz. Hech kim emasman. Qanaqa bunda da'vo qila olasiz? Ashinga sudga yoki huquqni muhofaza qiluvchi organga nima deb murojaat qila olasiz? Men sizga tushuntirayotganim qarang. Men sizga tushuntirayotganim mana shu tilxat bilan men siz aytdingiz-ku, siz da'vogar bo'la olasiz deb so'rog o'tmadi deb. Mana shu tilxatni ishga solsam, ukasi qayin ukam meni. Ashu bolalarim nimasi? Menimga pichoq tiraganiga men yoz berganman dedi. A faktiski pechat turibdi, zapis turibdi. Ashu Otaboyev Ibrohim akani oldida yoz bergan. Bir oy ichida bo'shatib beraman kru yeringni. U guvala kelsak uniki bo'lganda
uyda pulu hamı yok, biz nimadan kurulgan. Ben video tasvirda ko'rdim. Sizlar joy talashyapsizlar-u, lekin hujjat boshqa odamning nomida. Shunday maqsadlar ekan. Mana shu insonning nomida. Odamga beriwardi. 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 Hech narsa qilib bo'lmas ekan-ku. Beriwardi. Lekin hozirga aytyapti. O'sha yerni qaytarib ola olmaysiz-ku endi. Mana huquqshunosimiz shu narsani tasdiqlaydi. Ashinga mana mo qarang. 7-kuni, 7-fevral kuni mana shu uy masalasi bo'yicha biz majlis qilyapmiz-da. Majlis 7-fevral kuni bo'lsa tergovchilar, milisiya xodimlari uyini fuqarolik sud orqali olib beramiz dedi. Qarang. Olib beramiz dedi-da. Deb turib 12-kuni 12-kuni o'tkizib yuboryapti. Bu odamga janjal kiz deb turib. Bu dedi bu yerda уже mashinalik ketyapti. A faktiski majlisda o'limi nomiga o'tkizib berish to'g'risida 17 odam qaror qilgan pechati bilan. Ana bu majlisdan burun 17 odam Matvaliyev degan odamni raisni bo'yiniga yuklatilib, o'liga o'tkazib berilsin. Ashi chek tegasini nimasini mana shu odamga o'tkazinglar. Nimagaki dadasi sotib olmagan mashinani o'li uchun sotib olgan deb turib o'tkazib berilsin desa, Matvaliyev degan odam o'zi borib turib janjal kashlik emas deb turib bu ashi yuristlik uchun o'zi qo'l qo'ydi. Oradan necha kun o'tib bunaqa qilishyapti-ki? 3 kun o'tib turib, 4 kun o'tib turib. Nimagaki mana shu yer egasi bo'lib turib, bir nechta odam shu yerni boshqa odamga olib bersa bo'ladimi yo'qmi? O'zaro kelishib bo'lishi mumkin, chunki bunda olganda hujjat bo'yicha hadya qilish mumkin. Mana shu bularni qaynotalari sotib oldi degan fakt turibdi mana bitta. Lekin hujjat kimga qilingan? Mana endi ham turibdi mana. Mana shuni ham berib yubor. Familiyasi kimga hujjat? Yo'q, kimga berishini ham mana. Qarang, kimga berishini? Kimga berishini ham yozgan. Yo'q, gap ola olmayapman deyaptilar. Demak, siz savolga to'g'ri javob bermayapsiz. Kadastr bo'yicha kimga? Kadastr hujjatni hech kimni chaqirmasdan, hech kimni chaqirmasdan janjal kashlik emas deb turib, rais borib turib o'zi soxtalashtirib yuborgan bu joyni. Hech ham bo'lmagan. Eng yaxshisi yuborayotgan pochtangizdan qolgan qog'ozlaringiz bo'lishi kerak. Hammasi. O'shasi 10 yil davomida. O'sha 13 sotuv joy bo'yaptimi? 5 sotuv joy bo'y, o'sha 5 sotuv yeri puli o'sha paytda nech pul bo'lgan? 3200 ni uyimdan olib chiqib ketganda 10 millionga almashtirgan. 3200 ga mana bitta hujjatlaringiz bormi? Ashu 3200 ga bor hujjatlar. O'sha 3200 og'zaki gapirilgan diskda bor. O'sha 3200ingizni fuqarolik tartibda undirishingiz mumkin bo'ladi. 3200 ga yerni oldingiz. Endi yer boshqaga o'tib ketdi-da, u opasiga pulni qaytarib berdi. 3200 qaytarmayapti. 9 million o'sha paytda 9 million qaytaryapti. 10 million bo'lgani uchun 9 million qaytaryapti, to'g'rimi? 1 millionga otib qo'yganda 1 million. Mana 9 millionni sizning ayolingiz olibdilarmi? Oldim deyapti, olganini fakt emas. Biz ajrashganmiz u. Puldi, puldi. Dollarda olgan u. Xo'p, o'sha ayolingizdan ber o'sha pulni, bo'ldi, yer ketdi, ber o'sha pulni. Ashi bermayman, men olmaganda u. Pul yo'q, olmagan, lekin ashi yerda dedi, men dedi, opam uchun beraman deyapti. Qana qilib berishini, men dokumentni qo'limda turibdi-yu. Qana qilib berasan, dokument boshqa odamga o'tib ketdi, deyapanda. Pul yer yo'q narsa. Yo'q narsa, ashi yo'q narsani u pulni qaytarib olish harakati. Ashinga yo'q, ashinga menga nisbatan tuhmat qilyapti-yu u. Bular o'sha hamma narsani o'tdi, ketdi deb kechirishlari kerakdi. Noldan hayot boshlashlari kerak. Boshqa iloji yo'q bo'ldi. Hozir farzandingizni uylantiring, qizingizni chiqaring. Hozir shuni o'ylash kerak emasmi? Vaqt o'tmayaptimi ularni? Ashini qaranglar. Sizlarga tushuntiryapman-ku. Hamma pul ularning qo'lida. Men nol bilan qolganman. Shu o'g'lingiz ishlasa kerak. O'zingiz hisobingizda nechta jo'natgansiz? O'zimning hisobimda 20 ming dollar. 20 ming dollar 20 yil ichida. Necha yil ichida? 20 yil ichida emas, 6 yilda. 6 yil ichida 20 ming dollar. Bu sizning hisobingizda. Mening hisobimda. Demak, u yeb ichishi boshqasidan tashqari. Tashqari u ikkita mashina 300 mingdan yeb ichishga kelgan. I men Rossiyaga chiqib ketganimda eng qimmat narsalar u. Mana o'shani cheklari bormi? Mana chekini beryapman, jo'natilgan. Demak, o'sha chek orqali nimadir qilsalar bo'ladimi? Bo'ladi, undirsa aytamanmi, fuqaroviy tartibda undirish. Ayolingizga faktiki jinoyat bo'lyapti, jinoyat. Ular endi jinoyatni televizion ochmaydi. Korrupsiya qasi ochildi. Qaysi paytda jinoyat deb hisoblaysiz, qaysi paytda fuqarolik deb hisoblaysiz? U paytda ayolingiz rostdan ham sizning oila a'zoyingiz bo'lgan. Lekin o'rtadagi mulkka yarmiga bolalar haqdor bo'ladi deyapti. Bu bolalar yo'qda, melisalar bilan birga ikkita farzandim ham kelajagini barbod qilyapti. Abdusattor aka, hurmatli mutaxassislarimiz, bular bilan birga kelgan Erkin akaga so'z beraylik. Mana yaqindan biladilar. Ha, yaqindan taniydilar. Shunchaki uzoq yo'ldan
kelgan bo'lib qolmasinlar. Ularning ham fikrlari juda muhim biz uchun. Chunki bu insonni bizdan ham ko'ra u inson yaxshiroq tanisalar kerak deb o'ylayman. Shu uchun ularning fikrlarini bilaylik, keyin yana suhbatni davom ettiramiz. Abdusattor aka, sizdan iltimos qilamiz. İmkon darajasida qo'limizdan kelgan maslahatni yordam tariqasida berishimiz mumkin. Lekin qonunan tasdiqlanib, qilinishi mumkin bo'lmagan narsani hech qaysi bir inson, hech qaysi bir mutaxassis qilib berish imkoniyatiga ega emas. Faqat mashinalik ketyapti-yu, ashina. O'sha mashinalikni ochish uchun, isbotlash uchun isbotlash, xo'p, isboti bo'lsa, nega bo'lmasam o'sha o'zingizni yashab turgan joyingizdagi huquq targ'ibot idoralariga borib murojaat qilmadingiz? Murojaat qilsam ko'zni yumishyapti. Ular ko'zni yumishayotgan ekan. Sohiba opa, nima qilsinlar? Endi bizda qonunchilik shunaqaki, pog'onama quyidan qarab yuqoriga qarab murojaat qilish mumkin bo'ladi. Hozir kunda General O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Ichki ishlar vazirligi, inson huquqlari bo'yicha ombudsman, prezident portali, hammasi o'shalarga murojaat qilish mumkin bo'ladi. U instansiyalarda o'tgan bo'lsangiz, ularni anaqasi bo'yicha nima deb javob bergan o'shalarga? Beda, fakt keltiring deyapti, fakt qo'limda-da, hech kim kelib surishtirmayapti-da, dela yopildi deyapti. Yo'q, fakt keltiring desa, siz fakt keltira olmayotgandirsiz. Yo'q, ashyoviy dalilni olmayapti-yu meni qo'limdan. Meni ashyoviy dalillarim yo'q. Ashyoviy dalil deb o'zingiz nazaringizda hisoblaysiz. Fuqarolik sudiga murojaat qilishingiz uchun, o'sha pulni undirish uchun 4% umumiy summani 4% miqdorida gospodarchilikka to'lanadi. O'sha ayolingiz bu narsani eshitib bilib bo'lganda o'sha gospodarchilikka chiqadi. Hammani fuqarolik sudi shunaqa. Nima? Tartib shunaqa. Chaqqan uchun bermagan. Sizga kerakmi pul? Siz undirishingiz kerak bo'ladi. U unaqa demayapti. U unaqa demayapti. Fuqarolik sudiga bersin deyapti-da, meni pulim yo'qligini biladi-yu, menda nech pul topsam farzandlarimni baqiyapman. Farzandlarimni hozir? Hozir ishga kiryapman-da. Ishsizsiz. Ishsizman. Nimagaki Rossiyadan o'zi aslida mashinaga ishga kirib nafaqaga chiqish bo'lgan. 2014 da kelgan bo'lsam, birja turdida 3-ta turaman. Haliyam. İşge jaylaşan. Sizge yokmuydu? Doğru kemiydi. Yo, menge iş yok. Man değil. Meni... 6 yıldan beri sizge iş doğru kemiydi. Menge dvorniliydi yaptı. Benim özümü kasbım bu. Nima kasbı? Şoförlük. Şoförlük. Mesela etilik mi fakat şoförlük? Çilangirlik degen narsa bor. Boşka kasb o'rgatish mumkin. Boşka kasb o'rgatish mumkin. Hozir shunaqa. Yana bir narsa bor de. Agar inson xohlasa, hamma ish qila oladi de. Faqat men shoferman, boshqa ish menga chiqarmas deydigan bo'lsangiz, albatta siz mana mashina qanga ko'chma-ko'cha, hali u eshikka taqlatasiz, bu eshikka taqlatasiz, 5 ta bolani boqishim kerak deysiz. Bilasizmi, Absatar aka, hayot insonga bir marta beriladi. Mana shu hayotingizni siz atigi bir martagina kechib o'tasiz. Bugungi kuningiz ertaga qaytib kelmaydi. Endi o'ylab ko'ringchi, mana shunaqangi asablaringizni buzilishi, mana shunaqangi kasalliklarni orttirishingiz kerakmikin? Hali biror marta to'y qilganingiz yo'q 5 ta boladan. To'g'rimi? 5 ta bolani to'yini ko'rishingiz kerak. 5 ta bolani uyli joyli qilishingiz kerak. Absatar aka, sizga bitta savol. Qarang, siz avtomashina haqida gapirgansiz. Qanaqa rusumli avtomashina edi? Tiko. Tiko. Uni ham ololmagansiz-a? Turibdi mashina. Yo'q, siz ololmadingiz-a uni ham. Yo'q, turibdi mashina. Berishmadi sizga. O'tkizib bermayapti. Sizga o'tkizib berish kerakmi? O'limga o'tkizib berish kerak. Xo'p, endi qarang, Absatar aka. Tilxati bor, o'tkazib beraman degan. Absatar aka, sizning gapingizni qanaqa darajada to'g'riligini tekshiryapman-da, chunki siz shaxloga yuborgan ma'lumotlaringiz hammasi menga yuborganlar va men uni 75% ini hammasini ko'rib chiqdim. O'sha sizni o'sha o'zingizning hududingizda tegishli organlar bilan birgalikda o'tirgan paytingizda bo'lgan xuddi shu kabi muhokamalarning bir qanchasi yozilgan va o'sha narsalarni ko'rganimda sizni yaxshi o'rgangan go'yoki odam gapiryapti sizning nomingizda. Siz u odamni gapini inkor qila olmayapsiz. O'sha joylarni eslataman sizga. Shu o'rinda avtoulov haqida gapirilyapti. Ya'ni avtoulovni masalan 6,5 millionga go'yoki baholangan o'sha paytda men eslataman sizga va sizga o'sha 6,5 million go'yoki olinayotgan paytda bu kam deyapsiz. Kam demadim. Masalan, 8 millionga baholanyapti. Kechirasiz. O'sha 8 millionni hammasini olyapsizda, o'sha joyda haligi odam aytdi,
şu pulni hammasini olgansan-ku sen deb gapirganda siz uni inkor qila olmayapsiz. Faqat gapiryapsizki, e'tirozli holatda men uni mayda-mayda qilib olganman. Pul go'yoki qadrsizlanib ketgan qabilada gapiryapsiz. Unaqa emas. To'g'rimi? Oilani palakanda qilishini mana. Xo'p. 24 million bo'lish. Pulni olganmisiz? 3200 dollar bo'lgan. 3200 dollarni bozorga chiqib turib, olib berishga kelishilgan. Bozorga chiqqanimizda 4000 dollar bo'ldi u mashina. U 4000 dollar bera olmayman dedi. Mahallasidan bittasi kelib qoldi-da. Bu boladan pul olamaysan. Mahallani hammasini otib bo'lgan. Bir ikkitasi aytdiki, oilangni tikkalashni xohlasang, kechkinda chekdan chiqarib olasan, chekingni sotganingda. Ashu chekni bo'pti, men nech pulga esa ko'ndim deb turib, yanada 5 million pul bor ekan. 5 millionga ko'ndimda qolganini dollar hisobida-yu u narsa. Men pulini hisobladimda 1950 dollar qoldi. Nimagaki olaver nech pul bo'lsa, olgin dedi-da, nimagaki bollaringga ko'p qo'y. Men oldimda bollarimga ko'p qo'ydim u pulni. U videoda ham aytilyapti, men o'zim ishladim, o'zim qildim. O'sha pulni Absattor aka, siz mana shu bo'lib-bo'lib keyinchalik siz o'zingiz qonun qilmagan miqdorda olgan bo'lsangiz ham, vaqtinchalik bilan oldingizmi shu pulni? Oldim. Avtoulov puli haqida gap ketdi. Endi qarang, xonadon haqida ham gapirilyapti. O'sha siz jo'natgan ma'lumotda oydinlik kirib ketaylik. Mashina ikkita bo'lgan. Aha. Bitta mashinani ukasiga siraz o'tkazib berganman. U xotinidan qo'rqgan tufayli onasiga o'tkazgan. Xo'p, endi u mashinani, u mashinani qarab turing. U mashinani gruzovoy qilib oldi. Gruzovoy qilib olib ham, gruzovoy qilib olib ham. Men unga 3200 dollarga bergan bo'lsam, 3200 dollarni 7 million 200 ming bo'lgan o'zbek puliga. A men dollar hisobida undan bildirga olib olganman. Keyin qarang, Absattor aka, sizdan yana gapiryapti. Haligi odam sizni juda yaxshi o'rgangan ekanda, sizni hamma holatlaringizni ochib beryapti o'sha o'rinda. Gapiryaptiki, ochig'ini ayting dedi. Sizni dedi o'sha hovliga ham olib kirib qo'ydingiz oilangiz bilan deyapti. Ha, masalan, ayolingizning nomiga go'yoki biz rasmiylashtirganimizda bu dedi o'sha uyni qabul qilib olish o'rniga deyapti shu odam. Bu dedi yo'q, endi dedi bu uyni go'yoki meni nomiga o'tkazish kerak yoki qanaqadir shart qo'yaman. Shunaqa holat bo'lganki, uyni ayolingiz nomiga o'tkazilgandan keyin oilangiz bilan birga yashashingiz kerak bo'lgan. To'g'rimi? Yo'q. Siz mayli oilam kelsin oldimga. Ana shu siz yuborgan o'sha videolarda shunaqangi bir holatlar tasvirlar aks etgan, men bilmadim qanchalik darajada haqiqat. O'sha narsani ko'rib chiqdik. Shuning uchun sizni o'sha hududda ko'pchilik o'rgangan, Absattor aka. Siz aytganingizchalik hali befarqlik bilan tashlab qo'yilmagan. Yana shunaqa holatlar bir nechta xonalarda, bir qancha davralarda buni ko'p marotaba muhokama qilgansiz. Hattoki bitta mahallada sizni shu ishingiz 4 marotabadan ko'p ziyoda muhokama qilingani aytilgan shu tasvirlarda. To'g'rimi? 4 marta muhokama qilingan, qarang. Xuddi shunaqa. Muhokama qilinyapti-da. Meni shahrimda mana, rayondagi odamni hech kim tanimaydigan yerda muhokama qilyapmiz. Hech kim tanimaydi. Hech kim tanimaydi. Nimagaki qishloqqa sizni? Ha, u nimalarimni tanimaydi. Qaynatamni, qaynukalarimni tanimaydi-da. Xolislik emasmi bu qayta? Ha? Xolislik. Xolislik, qarang, xolislik. Lekin buni aytayapmanki, buni o'zini qishlog'ida tanish kerak-ku buni. Bu tim menga nisbatan tuhmat, kiyom tuhmat qilyapti, deyapti. Meni mahallamga kelyapti-da, meni mahallamda rais aytayapti. Monodan qo'rqsang, bollaringdan qo'rqsang, deyapti qaynatamga. Bollaringdan qo'rqsang, bollaringni olib kelamiz. Endi nima deydi, qaynatani nimasini, onasini olib kelamiz. Qizingdan qo'rqsang, qizingni olib kelamiz. O'g'lingdan qo'rqsang, o'g'lingni olib kelamiz, deb turib, men hozir berdimmi sizga? Maylis qilyapti-da, hammasiga o'zim javob qilaman, deyapti. Hammasiga o'zim javob qilaman deb, meni 8 yashardagi paytimdagi narsani gapni bo'lib turib, 8 yashar paytdagi uy qurganimni ham, deyapti, mana shu men olganman, deb turib, gapni bo'lib turib, oxiri ko'ndi. Erkin akadan bir fikr eshitaylik, chalkash. Erkin akadan fikr eshitaylik. Bundan bir necha daqiqa oldin so'z bergandim, yana chalg'ib ketdik. Ulardan ham eshitaylik, ular shu inson bilan kelgan ham yurtda, ham shahar. Erkin aka, iltimos, mana shu bizlarni bergan savolga ham shu javob berib o'tib keting. Avtoulov puli haqida va hovli qanaqangidir bir ma'noda bularga topshirilgandan keyin shu hovlidan kelishib foydalan, hozir bir minut, bir daqiqa. Foydalanib ketish o'rniga bular tarafdan ham qanaqangidir e'tiroz bo'lganligini xolis gapiring, iltimos sizdan. Avvalambor, assalomu alaykum. Hurmatli mutaxassislar, bu Absattor akani salkam 7 yildan beri bilaman. Sababi men ta'lim berayotgan maktabda farzandlari o'qiydi. Bittasi hozir 3 sinfda, bittasi 7 sinfda. Endi oilani parokanda sizlarga o'z fikrimni bildirmoqchiman. Bu yerda Absattor akani haq tomoni, nohaq tomoni emas. Oilani parokandalikka olib kelish sabablarini o'rganilganda bu yerda birinchi navbatda pul masalasi yotibdi. Ya'ni Rossiyadan jo'natgan o'g'li bilan birga ishlab men
kızıkıp hakikaten şundaymikin deyip dokümenti tekşirgende 4200 dolarlık AKŞ dolarlık kvitansiyası turuptu. $4200. Onu teşirgende ne mobil yaptı? O absat tarafı namıdan onu sabık turmuş ortalığı namıge kirli yaptı. İşte evik. Aha. Bu pullu absat tarafı hakikaten yağda rastede yürüp cönetken. Orada kip gitken de hesap kitap kuygenken. Yani bloknotları bari yazıp kuygen. Kullas kalam hatunu bunca pul yok. Ben de hazır dese, kigen banka barıp müracaat kıl yaptı. Banka, şey, Milli Banka. Kayıt kigenlerden ki, doğru mu? Ha, Rusya'dan kigenlerden ki. Pulda talep kigenlerde, ayollardan şuna cevap böyle yaptı. Ha, pul yok. Lola pa maitgenlerde, kanakengi dur bir ailevi harcatlar mı diyelim, farzantların nafakası, nüme geler gelir koyuyor ki, işletir yani, şunu değil mi? Şimdi absatlara yani yapı bu içe, o yiymak, içmakı geldiğini. Pul hesap kitap kigen. Bu bulanı gepleri bu içe. Endi kigen banka müracaat kısa bank çıkaz beri yaptı. Bergen kvitansiyasını bilmezden bank hodumları $2100 çıkaz beri yaptı. Yer mi ne? Eğer bunda kvitansiyasını hatları karasayla bank hodumu ve nöme gelsin hata beri yapsan deyip absatları ki müracaat kısa bir de hukukunu hımayakuluşu organlar tamamından alıp oruç gireydi. Ve ular et yaptı hatının turmuş ortağız ki arız yazı verirse kim biz çıkaz beri yaptı. Bu sır de yaptı. Yani beyde kime ayıp doğru diyebilmemiz bu bana yürüslerimiz oturup da psikologla oturup da bank hatası diyemiz mi? Kolda fakt bir yaptı törme $200 hazır günde ulardan kegen hatına $2100. Ondan yani taşkarı koşumça cönetilgen pullar yani absat tarakanı yani koldu yok kvitansiyalar bir mi yaptı malumat hakkıda. Demek ki yaşır yaptı bunu o şey Andijon viloyatidagi kelgan bankka kelgan pulni. Va absatlarga ko'p joyga murojaat qildi. Prokuratura xodimlariga, mahallalarga murojaat qildi. Endi hozir men absatlar akani yonini olib aytmayapman buni. 17 kishi haqiqatdan uy masalasiga keladigan bo'lsa, endi pul masalasini tushuntira oldim men sizlarga, o'zim fikrim bildirdim. Uy masalasi, yer masalasiga keladigan bo'lsak, o'sha xo'p yerni o'sha tumanda yig'ib turib, hokimiyat tomonidan yig'ilish o'tkazganda hammasi o'yda uyni egasi ham, sobiq egasi ham, hammasi o'tirib, qaynatasi, sobiq turmush o'rtoq, ukalar o'tirib bir qarorga kelingan. Ya'ni Absatlar akaning o'g'li Mirolimov Oybek degan bolaga o'tkazib berishlik qaror qabul qilgan. Matvaliyev jamoa o'shidagi mutaxassislar qaror qabul qilib mahalla raisiga yuklatilgan va oradan o'tib turib u uy boshqaga o'tib ketyapti. Sovg'a qilib. Nima muddat o'tganligi uchunmi? Yo'q, muddat o'tgan, beyda borib, beyda muddat o'tganda emas. Endi hurmatli mutaxassislar bitta narsada qani endi mana shunaqa davra suhbati Andijonda bo'lsa, beyga kelmas absatlarga hikmatidan 1 yil murojaat qilmasdi. Hukuk himoya qiluvchi organga xatlar tayyorlagan xatlar ashuncha papkasida turibdi. Andijon hal qilmagandan keyin Toshkentga jo'natdi. Toshkent endi poytaxtga jo'natdi. Poytaxt yana yuqori tashkilotga yoki o'sha hududiy bo'limga bergan, murojaat qilgan o'sha hal qilsin deb. Bir ikkita hujjatlarni tekshirsanglar, u 2018 bilan 2016 bir xil tekst. Edi o'zgartirib. Ana kiritmagan hamda. Endi bu akamizni hozirda ikkita farzandi qo'limizda shu o'qiyapti, ta'lim olyapti. Lekin men ko'p savol beraman onasiga bo'lgan nima deydi? Hurmati ham, onasiga bo'lgan intilish umuman yo'q. Otam desa, otang Rossiyaga ketadi deb hazlash qo'ysam, yig'lab nimaga ketadi deydi. Buni ham inobatga olish kerak. Hozir mana ikkita qizi, farzandi bu sizlar mana shu yerda yordam bermasanglar, ochiq oydin yuristlar. Yana bitta sizdan iltimosda, mana sizga savol. Odatda turmush o'rtoq ayol kishiga pul jo'natgandan keyin bu o'zini oilasini manfaati. Mana shu oilasini manfaati uchun ayol o'zi kurashish kerak. Nega bu mana shu pul, demak meni oilamga tegishli, o'zimni farzandlarimni uylantiraman, o'zim yashayman degan narsa bo'lishi kerak. Lekin o'sha video tasvirlarda shu narsani kuzatyapmanki, bu kishini go'yoki turmush o'rtoqlari bo'lgan inson ayol kishi. O'sha uy joyi ukasiga ishonsa ishonyaptiki, lekin bu odamga ishonmayapti go'yoki. Buni sababi nima? Qarang. Keyin keyingi narsa
Men mana shu narsaga tushunmayapmanki, u ayol kurashmayapti bu narsaga. Chunki bu absoddor ekan o'zlari kerak emas. Mana shu ayolning farzandlariga kerak uy joy va shunga o'xshagan narsada nimagadir har doim janjalda absoddor aka mana shu narsada mana shu haqiqiy holatlar bildiryapti, lekin ayol kishi chekada qolyapti. Buni sababi nima deb o'ylaysiz? Nima bu ayol pul ishlatib qo'yganmi yoki ayol absoddor akaga o'zining turmush o'rtog'iga ishonmaydimi? O'zini o'sha ukasiga ko'proq ishonadi. Nima deb o'ylaysiz siz? Endi mening fikrim u ayol ashi uyi absoddor akaga bermas. Endi qaror qabul. Nima uchun? Farzandi uchun, kelajakda farzandi o'sha uyli bo'lsin deb o'shani farzandiga afonut qilishda yordam bermadi. Nima uchun yordam bermadi u absoddor akaning sobiq turmush o'rtog'i? O'shani bizga ham shu narsa jumboqki, nima bu o'zlariga tegishli narsa-ku? Nega o'zlarini farzandlari uchun bu ayol kurashmayaptilar shu narsaga? Nimaga chekada qolib ketyaptilar? Endi mana shu narsaga oydinlik kiritaman deb borsa, oxirgi tasvirini ko'rib qoldim. Urush janjallar bilan. Urush janjallar bilan deb. Endi sizga qorong'u, menga qorong'u, ular uyi oldingi egasi bilan va hozirgi egasi bilan qanday kelishgan bizga qorong'u. Lekin u gapida aytayaptiki, men opam uchun o'sha uyni olib beraman deyapti. Xuddi shunday. To'g'rimi? Uka g'amxo'rlik qilyapti, go'yoki men opam uchun deyapti. Ya'ni shu ayolning ukalari men opam uchun shu uyni beraman deyapti. Yo'q, hozir mana misol uchun bitta narsada oydinlik kirdi. Endi mana shu Andijondan keldik, bekorga kelmadik-da. Mana shu narsaga chiqmagan jondan umid deydi. Keldik mana shu yerga najot izlab. Absoddor aka shu uyi farzandiga, absoddorga bir tiyin kerak emas, nomiga kerak emas. Farzandlarim uchun qo'ysin, ertaga farzandlarim ishlatadi. Absoddor nega ona shuni o'ylamayaptilar ekan? Nimaga ona, onaning farzandi emas bu ular? Yo'q, o'shani yo'lga soladigan odam yo'q. Inson yo'q o'shani yo'lga solim deb boshqaradigan. Mana sizga savollarim bor Erkin aka. Keyin qarang, video tasvirlardan birida bu ayol aytgan. Hayotdan to'yib ketdim. Kechirasizlar-u, men hozir ijarada yashayapman, deyapti Lola opa. Men hayotda juda qiyinchilik ko'rdim. Men o'zim rohat qilib, bu pulni deyarli bir narsaga ishlatib qo'yib, o'zim bir uyda yoki joyda bir mulkka ega bo'lib o'tirganim yo'q. Men o'zim ham qiyinchilikda yuribman, deyaptilar qiziqarli tomonlar. Ha, yolg'on shu. U endi ijarada mas'ul otasi bilan endi o'zini oldingi uyda yashayapti. Men eshitishimcha o'sha yig'ilishda ham kelgan. Keyin nima deydi? Agarda e'tiroz bo'ladigan bo'lsa, har qanday nima ikkita farzandi bizda tahsil oladi, kelish kerakdi. Mana shuncha paytdan beri iltimos qilib ham olib kelolmaganmiz xotinni. Yo, nima deb o'ylaysiz? Ayol kishi 5 ta farzand dunyoga keltirib, erini tashlab ketish uchun turmushga chiqadimi? Yoki ayol kishi 5 ta farzand dunyoga keltirib, o'sha erini pulini ishlatib yorib, tarqatib yorishlik uchun dunyoda yashaydi deb o'ylaysizmi? Balki uni o'ziga xos sabablari bordir. Balki bu ayolni ham hozir mana shu joyda hozir bo'lganlarda o'zidan sabablarini tushuntirib beradilar. Nima deb o'ylaysiz? Bu ayol kishi shuning uchun turmushga chiqadimi? U ayol kelmayotgan sababi u hammasi qilayotgan ishlari tuhmatligi, o'zini oxlolmaganligi tufayli, otasi ham, ukasi ham oxlolmayotgani tufayli. Men 100 martadan aytayapmanki, yuringlar, xohlasanglar birga boramiz. Ashayda meni tepalasanglar, tepalanglarda oxlaninglar. Lekin ular aytayapti, xohlagan ishingni qil. Absoddor aka, kechirasiz, taxminni aytaymi? Masalan shunday holat bo'ladiki, masalan pul keladi, Shahlo kechirasiz. Masalan ayol kishi ko'ngilchanlik qilib hayotda ko'p ko'rganmiz, oilaviy janjallarda-da, masalan ayol kishini qo'liga pul keladi va o'zini qarindoshlari ichida xursand bo'lib gapiradi bu narsani. Uni akasi eshitadi, ukasi eshitadi, yaqin tog'a amakivachchalar eshitadi-da, bu ayoldan go'yoki turmush o'rtog'ing kelib turganicha menga ozgina qarz berib turgan. Mana shuni men turmush o'rtog'ing kelgandan keyin yoki kelish arafasida qaytarib beraman deydi. Ayol kishi bunga yaxshilik qilgisi keladi. Va mana shu pulni berib yuboradi. Va turmush o'rtoq kelib qolgandan keyin bu odamning lafsizligi yoki ishini orqaga ketganligi sababidan bu pulni qaytara olmaydi. Va ayol kishi yolg'on gapirishga majbur bo'ladi va shunaqangi ishlar tutishga majbur bo'ladi-da, oxiri oilasini ajralishligicha olib keladi. To'g'rimi? Qanaqangidir bir taxmin bo'lish kerak bu narsada. Masalan, ayol kishi nima qiladi u pulni? Agar o'zini farzandlariga ishlata olmayotgan bo'lsa, agar o'zi hozir bir uyda yashamayotgan bo'lsa, o'zi uchun birorta buyumni g'amlab qo'ymagan bo'lsa, bu ayolga ham nima keragi o'zi bu? Shuning uchun qanaqangidir balki bu ayolning o'zlarida bir holatlari bor. Endi kechirasiz Absoddor aka, biz ikki tomonda ham gapirishimiz kerak, faqat siz emas. Muhammadxon aka, uzr so'rayman, Absoddor aka, sizdan ham uzr so'rayman. Barcha ekspertlarimizdan ham uzr so'rayman. Rejissyorimizning ishorasiga qaraganda ko'rsatuvga ajratilgan efir vaqti o'z poyoniga yetib boryapti. Shu sababdan ham mana ko'rinib bilinib turibdi, hurmatli teletomoshabinlar, suhbatimiz hali nihoyasiga yetgani yo'q. Mavzu mohiyatiga
to'liq oydinlik kirita olganimiz yo'q. Davomini suhbatimizni davomini ko'rsatuvimizning kelgusi soniga qoldirishga majburmiz va mana shu yerda murojaat qilmoqchiman Absatur akani ayollariga, qaynotalariga, qaynukalariga. Agarda bularning gaplariga e'tirozingiz bo'lsa, chindan ham vaziyat bular aytganday bo'lmasa, ya'ni bular tuhmatga qolmagan bo'lsa, bu yerda siz go'yoki haq bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Balkim suhbatimizni davomiga kelib qo'shilarsiz. Ana shunda vaziyat yana ham oydinlashadi. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi suhbatimizga hozirchalik yakun yasaymiz va suhbatimizni davomini ko'rsatuvimizning kelgusi soniga qoldirishga majburmiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.